Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Hozirgi kunga kelib ayollarning qo'lidan kelmaydigan ish deyarli qolmadi. Ba'zi ayollar borki, ular go'yoki hamma narsani uddasidan chiqa oladigandek. O'zlarining maqsadi sari hech narsadan tap tortmay olg'a boradigan ayollar Guinnessning rekordlar kitobidan joy olganlar. Bugungi dasturimizda aynan shunday ayollarni tomosha qilasiz. Demak, assalomu alaykum. Ushbu roligimizga like bosib, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. 2020-yilning noyabrida hindistonlik o'smir qiz yangi jahon rekordini o'rnatdi. U 6 tuxumni oyoqlarida ko'targan holda maxsus chashkalarga joyladi va buning uchun undan 16 soniya talab etildi. Guruvarshin bolaligidanoq yoga bilan shug'ullanadi va Guinnessning rekordlar kitobidan o'rin egallashni anchadan beri orzu qiladi. Yana bir hindistonlik qiz Garima Pansari 30 soniya ichida 31 marta salto oshishni uddasidan chiqqan. Yanada aniqroq aytadigan bo'lsak, u oddiy saltoni amalga oshirmagan. U buni ko'prikda qo'liga tayanmagan holda amalga oshirgan. Bu esa ancha murakkabroq. Ishonchimiz komilki, uning rekordini endi uzoq vaqt hech kim yangilay olmaydi. Hula hoopni aylantirgan holda rekord o'rnatgan ayollar juda ko'p va ushbu halqalar tananing mumkin bo'lgan barcha a'zolarida aylantirib bo'lingandek. Lekin hula hoopni dumbasida aylantirish haqida juda ham ozchilik o'ylab ko'rgan bo'lsa kerak. Lekin Buyuk Britaniyalik Andre uni nafaqat dumbasi yordamida aylantirishni uddasidan chiqdi, balki 3 daqiqa ichida 400 marta aylantirishni amalga oshira oldi. Qozog'istonlik Ivnika Kadvasakova 5 yoshligidanoq ijtimoiy tarmoqlarda mashhurlikka erishgan. O'shanda qizaloq o'zining qo'lidagi ajoyib zarbalari bilan butun dunyoni lol qoldirgandi. AQSh hukumati iqtidorli sportchi qizni oilasi bilan birgalikda quchoq olib kutib oldi. Endi esa u Nyu-Yorkda o'zining xususiy boks maktabini ochishni orzu qilmoqda. Ungacha esa u yangi jahon rekordini o'rnatmoqda. Qizaloq 1 daqiqa ichida Makirava tomon 654 ta zarba yo'llay oldi. Erkaklar ayollar sportni umuman tushunmaydi deb aytishga o'rganib qolganlar, ayniqsa futbolni. Lekin venesuelalik Laura to'p bilan shunday muomala qila oladiki, buni ba'zi professional futbolchilar faqat orzu qila oladilar. U yugurish yo'lakchasida yugurgan holda 1 daqiqa ichida to'pni yerga tushirmay 171 marta tepa oldi. Biz Guinnessning kitobida hula hoop yordamida o'rnatilgan rekordlar ko'p ekanligini aytib o'tgandik. Lekin Rubik kubogi yordamida o'rnatilgan rekordlar ham yetarlicha topiladi. Kaliforniyalik Windy Diaz o'zining ushbu ikkita mahoratini birlashtirishga qaror qildi va yangi jahon rekordini o'rnatdi. U hula hoopni aylantirgan holda 100 ta Rubik kubogini yig'a oldi. Nilan Shopotel o'smirlar orasida eng uzun soch egasi hisoblanadi. U sochlarni 6 yoshdan beri o'stiradi va hozirda ularning uzunligi 170 cm ni tashkil qiladi. Bizningcha bu ushbu ro'yxat ichida ayollarga xos bo'lgan yagona rekord bo'lsa kerak. Lekin Liya Shatvikerning rekordini hech kim ayollarga xos deb atamasa kerak. Butun dunyo ayollari o'zlarini dieta bilan qiynayotgan bir vaqtda u tezlikka ovqat yemoqda. Liya Guinness kitobining ko'p karrali rekordchisi hisoblanadi. U 3 daqiqa ichida 10 ta bulochka, 1 daqiqa ichida 8 ta pomidor va bir qancha narsalarni yeyishni uddasidan chiqqan. Tan olish kerakki, Liya bunga qaramay ajoyib qomatini saqlab qola olgan. Shimika Campbell 30 cm balandlikka o'rnatilgan yo'qochlar ostida 3 metr 10 cm masofani bosib o'tishning uddasidan chiqqan. Amerikalik Livia ingliz erkaklarni shunchaki otmaydi. Aksincha buni professionallarga xos amalga oshiradi va buni hammadan tez bajaradi. 10 ta erkakni otish uchun unga 40 sekunddan ham kamroq vaqt kerak bo'ldi. Ko'plab ayollar buncha vaqt ichida hatto labini bo'yashga ham ulgurmaydilar. Nilan Shopotelda eng uzun sochlar bo'lishi mumkin, lekin eng mustahkami hindistonlik Asharamida. U buni Milandagi rekordlar shousida namoyish etdi. U sochlari yordamida ichi yo'lovchilarga to'la 2 qavatli avtobusni torta oldi. Avtobusning og'irligi 12 tonnadan og'irroq edi.
Bu esa Buyuk Britaniyalik himoya Bruce u tayoqni o'z tanasi atrofida 1 daqiqa ichida 51 marta aylantira olgan. Amerikalik Brittany Walsh aniq kamondan o'q uza oladi, lekin buni oyoqlari yordamida amalga oshiradi. Ushbu kadrlarda uning 12 metr 31 santimetr masofadan turib mo'ljalga aniq urganini ko'rishingiz mumkin. Shu bilan u yangi jahon rekordini o'rnatdi. AQShlik Jalisa Walker Garima Pansarining ishini takrorladi, lekin u vaqtga ishlamadi. U 53 marotaba ko'prikdan qo'llariga tayangan holda salto qila oldi va Guinnessning rekordlar kitobidan joy oldi. Bizningcha Lindsey Limbergga hech qanday oshxona kombaynlarining keragi yo'q. U 1 daqiqa ichida 10 ta olmani ezg'ilab tashlashga muvaffaq bo'ldi. Biz buni ilojsiz deb o'ylardik. Ayollarning xayoliga nimalar kelmaydi deysiz? Avvallari ayollarning joyi oshxonada degan ibora ko'p ishlatilardi, lekin ko'rib turganingizdek, oshxonada ham vaqtni har xil o'tkazish mumkin ekan. Agarda ayol kishi oshxonada ovqat qilish o'rniga qo'llari bilan olmalarni ezg'ilayversa, tez orada uning mushaklari erinikidan ham katta bo'lib ketadi. Liza Pittman eri bilan birgalikda anchadan beri taekvondo bilan shug'ullanadi va u butun dunyoga ushbu sport turi bo'yicha zo'rlarning zo'r ekanligini isbotlashga qaror qildi. Liza qo'li bilan bir-birining ustiga 3 tadan qilib qo'yilgan 230 ta qarag'ay taxtachalarni urib sindirishga muvaffaq bo'ldi va ayollar o'rtasida rekord o'rnatdi. Geytsga Bayova oilasining har bir a'zosi hula hoop yordamida rekord o'rnatgan va u ham o'z qarindoshlarining yuzini yerga qaratmadi. U diametrik 5 metr 18 santimetr bo'lgan hula hoopni aylantirishning uddasidan chiqdi. Geytsga o'zining birinchi hula hoopiga 9 yoshida erishgan. Buni unga opasi sovg'a qilganda, keyin esa ular birgalikda hula hoop yordamida sirkda har xil qiziqarli tomoshalar ko'rsata boshlaganlar. Kanadalik 23 yoshli Silvana Shamon oyoqlari yordamida 1 daqiqa ichida 59 Amerika futbol to'plarini tepib tushira oldi va shu bilan yangi jahon rekordini o'rnatdi. Xitoydagi rekordlar shousida germaniyalik Catherine Kraus 1 daqiqa ichida 7 skоворodkani buka oldi. Shunday tasavvur paydo bo'ldiki, unga tuxum pishirishdan ko'ra skоворodkalarni bukish osonroqdek. Ayollar har doim ularning qo'llari chiroyli ko'rinishiga harakat qilganlar, lekin so'nggi vaqtlarda ular manikyuriga ko'proq e'tibor qarata boshladilar. Bundan eng ko'p foyda ko'rganlar albatta manikyur ustalari bo'ldi. Lekin Houstonlik Anna Williamsdan ular bir tiyin ololmadilar. U tirnoqlarni 1992-yildan beri olmadi va tirnoqlarni rekord darajada, ya'ni 97 santimetrgacha o'sishini kutdi. Oxir-oqibat u tirnoqlarni baribir oldi va ularni eng kamida $47,000 ga sotishni rejalashtirmoqda. Lekin hozircha birgina xaridor ularning har biriga $70 dan to'lashga tayyor. Suzish bo'yicha sport ustasi moskvalik Osman Deribash suvning temperaturasi Selsiy shkalasi bo'yicha 2 gradus bo'lgan muz yorug'ida 1 soat o'tira oldi. Qo'shiqchi Helen Lixi ayollar o'rtasida eng past notani olishning uddasidan chiqdi. Katta oktavada chastotasi 72,5 Hz bo'ldi. Buyuk Britaniyalik Anastasiya sochlariga bog'langan va vazni 2,5 tonna bo'lgan mashinani torta oldi. Rekordlar shousida boshlovchi rossiyalik Svetlananing oyoqlarini o'lchab ko'rdi. Ularning uzunligi 1 metr 30 santimetrni tashkil qildi. Bu esa hammani lol qoldirdi. Nancy Sevkor oyoqlarida kamon ota oladigan yana bir qizaloq. Hozirgi kunda Britaniya Walshning rekordini yangilash uchun astoydil harakat qilmoqda. Dunyakun ko'cha artisti bo'lib hula hoop yordamida har xil tomoshalar ko'rsatgan holda ommani xursand qiladi. U bir vaqtning o'zida 59 ta halqani aylantira olgan va Guinnessning rekordlar kitobidan joy olgan.
Natali Duran 5 metrli arqonga 8 sekunddan kamroq bo'lgan vaqtda chirmashib chiqa oldi. Xitoylik 12 yoshli Qin Hyopen hozirgi vaqtda dunyodagi eng katta ko'kraklar egasi sifatida Guinnessning rekordlar kitobidan joy olishga nomzod bo'lib turibdi. Uning ko'kraklarining umumiy og'irligi 22 kilogrammni tashkil qiladi. Dizayner Hannah Rose Dalton g'ayrioddiy kiyim va poyabzallarni o'ylab topadi. Uning ko'plab ijodlari odamni qo'rquvga soladi, lekin shubhasiz hech kim befarq qolmaydi. Yangi poyabzal liniyasi inson terisiga o'xshash materialdan tayyorlangan. Har bir juft poyabzal materialning rangi va g'alati tirnoqlari bilan farq qiladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.